Yana o'sha mashhur bulog'imizdamiz. Hozir Qo'ng'irot terakka kelganmiz. Hozir sizlarga qisqagina bir narsani ko'rsatib o'taman. Mana hurmatli kuzatuvchilar, o'sha mashhur bulog'imizga keldik. Mana hozir mana bu hoji bobomiz. Hoji bobo qayerdan edingiz? To'qchondan, To'qchon. Sarasaran. Ha, Vaqshovordan kim edi u? Vaqshovordan kelganlar, u kelib ketishdi, ular suv olib ketishdi. Erta bilan men internetdan ko'rdim shu nimani, hali chashmani borligini. Mana shu yerga keldik, mana Xudoga shukr, yaxshi ekan. Mana suvlardan mana ichib ko'rdik. Mana balalarimiz, oilamiz bilan mana shunday ziyorat joylarga mana shu borib ziyorat qilib yurardik. Mana bu yerda eshitib bergan mana keldik. Xudo mana nasib qilgan ekan. Ziyorat joylarga borib mana kampirim bilan mana shunday qozon tovoqlarim o'zim bilan bila. Qarga bo'lsa mana shu kampirim bilan moshin bilan minib o'tirgan joyimizdan shunday eshitdikmi, ko'rdikmi, qarga bo'lsa ham jo'nab ketaveramiz. Mana shu yerga ham keluvdikki, mana Alisher degan ukamiz mana shunday joylarni, sharoitlarni yaratib qo'ygan ekan. Mana shu yerga ham kelib o'tirib, mana maza qilib dam olib ketyapmiz. Mana qancha Vaqshovor, Baqi Deynov, Baqi Samarqand, mana shu yerlardan kelib suvlardan ichib shu topib ketishyapti ekan. Mana biz ham mana birinchi marta kelishimiz. Mana Xudoga ming qancha shukr ko'rdik. Bundan boshqa yana kelaveramiz. Mana yo'llari ham uncha yomon emas ekan. Yo'llari ham yaxshi. Mana tog'ni ichi kelib bir dam olib, maza qilib ketyapmiz-da. Sizlar mana qarga bo'lsa mana shunday kelib ziyorat qilib yuringlar. Mana shunday joylarga mana Bo'toq degan joyi bor ekan. O'sha adresni olib keldik. Xudoga shukr erta bilan mana Alisher degan ukamizga telefon qildik. Telefonni yo'lda ko'rsatib kelinglar. Mana Xudoga shukr kelib mana dam olib o'tiramiz. Mana endi nasib bo'lsa kechasi yotib, mazza qilib, dam olib, bugunmi, ertami, qachon bo'lsam ketaveramiz. Biz bir pensioner odam bo'lsak. Kelinglar mana mazza qilib dam olib ketasizlar. Mana qishloq joy ekan, yaxshi dam oladigan joylar ekan. Shunday go'zal, bunday tabiat, tinchlik zamonga mana shunday yurib qolganimiz yaxshi-da. Mana shunday sharoitlarni yaratib bergan prezidentimizga rahmat. Mana sizlar kelinglar, mana sog' salomatgina bo'lib yursinlar. Mana shu ilohomin xonadonlarimiz obod bo'lsin, dasturxonlarimiz to'kin sochin bo'lsin. Bolalarimiz sog' salomatgina bir-birini mehriqatli bo'lib yursin. Topgan doim mana shunaqa yaxshi kunlariga, ota-onalariga ishlatib, martabasi ulug' bo'lib, sog' salomatgina qo'shgan bilan qo'sha qarib, baxtli bo'lib yursin. Mana sog' salomatgina keldik, sog' salomatgina borishimizni nasib ko'rgan bo'lsin. Ey pok Parvardigorim, yakka yagona o'zingsan, hammasi o'zing qodirsan. Hammasini o'zing ko'rib tursan, bilib tursan. Qilgan duolarimizni ijobat qilib, qilgan duolarimizni ijobat qiladiganlarni duosidan qilgin. Nima niyatli qilib duo qilgan bo'lsam, duolarimizni ijobat qilib, sog' salomatgina keldik. Safarlarimiz bexatar qilib, sog' salomatgina borishimizni nasib ko'rgin. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil akhirati qina azoban rahmat deng. Xalqini ham ayting, xalqi ham yaxshi ekan. Mana xalqlari ham mana Xudoga shukr yaxshi mehmon do'st ekan. Mana kelishib, mana Alisher ukamiz ham mana shunday joylarga interior o'tgan ekanlar. Mana Xudoga shukr bolalari bilan sog' salomatga o'ynab kulib, o'z havaslariga yashab, martabalar ulug' bo'lib, o'z havaslariga erishishib, menga o'xshab boy badavlat bo'lib, ota-onalarini o'zlari hajga borishdan nasib ko'rgan bo'lsin. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil akhirati qina azoban rahmat.